Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Bugun yangicha bir tonnaligimiz chiqqan. Motor miyasi 2000 talik bo'lgan. Ranglari ikki xil. Mo'k rang bilan qora rangi bor. Dugalari baqvat ishlangan oldilari, faralari ham ko'p fara qo'yilgan. Kechqurun bemalol talanchida yoritib ko'rsatib beradi. Komplektlarida magnitofonlari, cho'ntaklari, kaskasi, poligi, damkrat, balon kuluvchilari bor. Zapaska balon, vitray oynalari, yo'llari, tiyagalari bor. Balon bolta 5 talik bo'lgan. Reduktorlari ham baqvatdan qo'yilgan. Bortlari ham shtampovniy bort bo'lgan. Baqvat, orqalari mana ko'rishlar mumkin. Pavrotnik, stoplari, faralari yonadi. Mana bu ranglarini ko'rishlar mumkin. Yo'llarida cho'mtachalar qo'yilgan, mana karmanlari qo'shimcha narsa olish uchun bortlarni ko'tarib ko'rsatib beramiz. Akkumulyator kelgan bo'lsa, akkumulyatori 76 amperlikdan ortda qo'yilgan. Motor miyasi 2000 talik, resorlari 2 talik bo'lgan. Prujinka qo'yilgan, amortizator 2 talik. Ko'targan nasosi ham 2 talik bo'ladi. Ramalar 2 talik o'tgan. Narxiga kelgan bo'lsak, narxi buni $1120. Bemalol telefon qilaverasizlar. Qo'shimcha ma'lumotlarni telefon orqali ham berilaveradi. Vodiy dastlabki $1120 olib bortirib beramiz. Bemalol chiqishlari mumkin. Narxi $1120. Rahmat.